Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlar. Xudo xolasa, Farg'ona viloyat Tashnax tumanidamiz. Bolasi qo'chqoridan so'raganlarga mana arashanimiz bolasi qo'chqori akalar. Bitta tishlarni ko'rsatib o'tib keting, baqa olib kelib. Ikkinchi bola berishi bo'lishi kerak. Akalar, mana 4 yoshga o'tyapti jonivor. 2 yashardan 4 yoshga o'tayotgan sog'lig'imiz. Bola qo'chqor bo'ldi. Qo'yib yuboravering. Весовой lardan so'rayotgan akalarimizga. Hozir oqish bashara o'zi to'laydigan variantlaridan. Bitta qo'yib yuboringchi, bitta yurishlarini ko'raylikchi. Metr yo'q ekanda, metrlar beraysan. Ha, shu uyda ham bitta qarab qo'yinglar. Qo'yib yuboravering. Akalar, iloji boricha layklarni ayamaymiz. Ozgina makka bering. Mashalloh. Ko'krak kengliklari, hamma yo'lari joyida ekan. Akalar, ena bolamizni 1,5 ming kami bor. Telefon qilib bemalol ko'rasizlar. Bolasi qo'chqoridan so'raganlar akalar, uddaridan mana. Akalar, iloji boricha layklarni ayamaymiz, obuna bo'lib qo'yib esdan chiqmasin. Biz erkatoy qo'chqorimiz. Mashalloh. Qo'chqorimizni narxlari, akalar, 2000 dollar bo'lsa, dastlabki qilib beramiz Toshkentgacha. Samarqandgacha mayli akalar. Sog'lig'imiz bo'ylari 90 lik akalar. Bolasi qo'chqor. Endi qoralarni zo'rlardan qo'yamiz akalar, qora sog'liqlarni. Iloji boricha layklarni ayamaymiz akalar. Bo'l, kirgizavering bular. Ochavering. Oching. Hı? Akalar, qoralarni kobralaridan mana весовой laridan. Mana shu qora ham почти birinchi tug'ish akalar. Bo'ylari 90 liklar akalar. Jonivorlar. Mana ikkovsi yaqin bo'g'oz. Tojikdan tushgan. Mana yana qo'zg'agan. Bitta bo'ylarini ham ko'rsatib o'tib ketamizmi yoshlari bilan, ha, qori? Necha ham past ekan? Ya shu Ipbaylanig'ini ushlang birinchi, bitta bo'yini ko'raylikchi. Ko'ti chiroyli. Akalar, bunisi toza bo'g'oz demaymiz, qisirga olaverasizlar bunisini. Xudo xolasa, qo'chqorlar ham bo'lsa qo'shib olaverasizlar. Bo'yi 90 dan baland ekan akalar. Bo'yi 90 dan baland. Kami 90 ta endi xullas. Bitta tishini ochib ko'rsating. 93 larga olinaveradi. Yaxshi, yoshi zo'r ekan. 4 tish. Bunisini shu ham qora. Yon orqasida. Mana akalar 2 yashardan 3 yasharga o'tyapti ekan. Tug'ish tug'sa ham birinchi tug'ish bo'ladi. Akalar Qirg'izdan tushgan. Bo'g'oz qisirligini bir конкретный bir narsa deb yubora olmaymiz. Endi buni bo'g'ozga olganmiz o'zi aslida. Hozir yelin tashlagan yo'q. Narigilari yelin tashlagan. Bo'ylari akalar 90 ga olaverar ekansizlar bo'ylarini. Kalla quloqlar hamma yo'g'i joyida jonivorni. Dumbalari. Dumbar adresda ariq holatda. Ishqibozchilikka qo'y qiladigan narsalar akalar, bo'ylari 90. U narigi bo'g'oz shu endi. Yonida tojik. Akalar bular yelin qo'zg'agan, uzog'i bir oyda tug'adi jonivorlar. Bularni bo'ylari 86. 86, 85 ga olaverasizlar bular, 85 plus ekan. Yelinlar qo'zg'agan mana. Qo'yib yuboravering bo'ldi o'g'lim. Chiqavering o'zingiz. Endi makkangizni beringchi, qani bir bo'ylarni ko'rib oldik. Akalar, qiziqqan akalarimiz bo'lsa, telefon qilib chiqaverasizlar. To'ralasini bir joyga olsalaring 10 milliondan deyapmiz. Xayri bor, kami bor. 10 milliondan kamaytirib beriladi. Hammasini bir joyga olsalar. Dumbar adreslar, o'ta go'zal akalar, qo'ylar. Hammasi joyida. Akalar iloji boricha layklarda ayang. Mana shu ikkalasi bir oyga borib bormay tug'adigan toza tojikli qo'ylar aka. Bo'ldi, qo'yxonani ochavering. Akalar iloji boricha layklarda ayamaymiz, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Birinchilardan bo'lib ko'rishlik nasib qiladi aka. Oching. Hop. Qaytarib kelavering uni, qaytarib kelavering. Jonivorlar.